Muhtaram birodarlar, ushbu Telegram kanalida kanalimizga doir xabarlar, unga doir yangiliklar, e'lonlar berib boriladi. Muxlislarimiz bunga a'zo bo'lishni unutmasinlar. A'udzu billahi minashaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assolatu vassalomu ala sayyidina Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va afiyati bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'z insonni qabrga, tuyani esa qozonga tiqadi deganlar. Ko'z birovning zavqlanib qarashidan ta'sir qiladigan yomon bir ta'sir bo'lib, har xil ko'ngilsizliklarga olib keladi. Ba'zan kishi o'z bolasiga zavqlanib qaraverishdan o'z ko'zining ta'siri bilan bolani zararlab qo'yadi. Natijada bola beqaror, injiq bo'lib bilintiradi. Bu faqat ko'zi bor kishilargagina bo'lsa kerak degan savolga shunday javob beriladi. Ko'zdan chiquvchi sirli ta'sirli nur hammada bo'ladi, ammo kimdadir uning zarari lazer nuri kabi kuchli bo'ladi. Hatto ekskavatorlarni ham sindirib yuborganiga guvoh bo'lganmiz. Ilgari unday kishilar aniqlansa, chekaroq joyga ko'chirib, doim yeb ichishlaridan xalq boxabar bo'lib turganlar. U xalq ichiga qo'shilmagan. Maqsad ushbu zarardan xalqni himoya qilish. Yo'q kishida tariqcha bo'ladi degan naql bejiz aytilmagan. Ba'zilar bir foydali ishni maqtanib, odamlar ichida aytaveradi. Yaxshi e'tibor qilinsa, shunday kishilarning ishlari doim yurishmasligiga guvoh bo'lish mumkin. Unga ko'z va hasad xalaqit berib turadi. Shuning uchun bugun keltiradiganimiz ko'zga qarshi duo juda qisqa, ammo tog'dek suyansa bo'ladigan bir sirga ega. Ishonchli bir manbadan olindi. Uni har zamon o'ziga yoki bolasiga yoki biror ko'zga ko'ringan buyumiga o'qib dam solib qo'ysa, himoya bo'lib turadi. Ko'z tekkan bo'lsa, ketib shifo topadi. Duo budur. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillah Allohumma zahib harraha va bardaha va habasaha. Allohim nomi bilan. Allohim, uning ko'zining haroratini, sovuqligini va batamom chiritishini yo'q qil. Oldini ol. So'ngra qum bi iznillah. Ya'ni Allohning izni bilan tur. Bu jumlani duoni o'qib bo'lgandan keyin bemorga dam solinadi. Majmuatul Ahsob 1-jild 576 sahifa. Marhamat, duo pastdagi birinchi silkaga qo'yilgan, uni yuklab olishingiz mumkin.